Buxoro yetakchi oliy ta'lim muassasasi viloyatda. Filiallardagi kadrlar ham Buxoro davlat universitetining kadrlaridan shakllanyapti hozir. U qalb aynigan bo'lsa agar, bosh oliy ta'lim muassasasida ijtimoiy, ma'naviy muhit yaxshi bo'lmasa agar, birorta muvaffaqiyatingiz ko'rinmaydi. Boshqa davlat universitetidan ko'p ishlar qilingan. Ko'rinmaydi lekin, hozir uning sababini ham aytaman. Til sertifikati 2022 yılda xalqaro ve mahalli sertifikatga ega bo'lmagan bakalavriat bitiruvchilari magistraturaga hujjati ham qabul qilinmaydi. 27 ta sertifikat 3847 ta bitiruvchidan 27 ta sertifikat 0.7 1% ham emas. Magistraturaga kim hujjat topshiradi?